Jannatga kirmaysiz siz, tavba qiling. Eriga siz jim o'tiring degan ayol jannatga kirmaydi. Tamom. Oilani boshlig'i erkak kishi bo'ladi. Ar-rijalu qawwamuna 'alan-nisa. Tamom, musulmonning uyida er bormi? Xotin ko'p pul topsa ham baribir er boshliq bo'ladi. Tamom. Buni muhokama qilinmaydi. Adang bilsin, adangdan so'ragan degan ayol jannati ayol. Adangdan so'ra desa jannat. Adang bilmasin, adang nimani biladi desa do'zax ayol voy. Mana buni qizlarga tushuntirib uzatinglar. Eriga bidir bidir astag'firulloh. Ayol kishi eriga bunday men tasavvur qila olmayman, ko'zini bunday tik qarashini. Astag'firulloh. Bu qizlarga aytinglar, voy eringga sekin gapirsan, qiz bolasan. Ertaga birovning oldiga bor. Buni qilinglar qaynatalar. Keyin erni haqqi bizni Hanafiy mazhabda. Erni haqqi otanikidan baland turadi. Mana men qizimni uzatdimmi? Mahrini berdimi? Bo'ldi, eri, bo'ldi. Meni 15 kunda kelib ko'radi, tamom. Uni tasarrufi erida bo'ladi. Aralashavermang. Qizingizga "Kep manikida turib ketgin" deyishga haqqingiz yo'q. Eri yuvarsa yuvaradi, bo'lmasa haqqingiz yo'q. Mana onam, "Ey, avaralarimni sog'indim, qori chaqiring" dedilar. Shundachi qizingizga telefon qilmang, eshitib olinglar qaynatalar. Kuyovga telefon qilaman, yaxshi kuyovim bor mani. Iltimos, shu yaxshi sog'inib qoptilar hojona. Olib keling, mashina yuboraymi deb yalinaman. Yuvarsa yuvaradi, bo'lmasa xafa bo'lmayman. Vaqti yo'q bo'lsa keyin.